Assalomu alaykum, bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan akalar, ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva buqa ishqibozlari. Buqa boqayotgan akalar va buqa boqmoqchi bo'lgan akalarimizga bugun biz Farg'ona viloyati Oltiariq tumanidamiz. Muhammadjon akamizni fermalardamiz, ko'rgan bo'lib, eslagan bo'lsangiz like bosib eslaringizni kommentariya yozasizlar. Buqalar inshaalloh kelar, hammasi yetilibdi. Ana shular chiroyli qilib sotilib ketishini oldin bir siyomga qo'yaylik deb yo'limiz chiqib qolgandi. Kakras kelsak yetilibdi buqalar akalar. Like bosib yaqinlarga, buqa boqayotgan akalarimizga va buqa boqmoqchi bo'lgan akalarimizga o'sha turtki bo'ladi degan maqsadda, nima deydilar, motivatsiya bo'ladi degan maqsadda keldik. Jonovorlar 2 kurakdan 4 kurakka o'tibdi. Eng kami ham xudo xolasa bitta, eng kami meni mo'ljalim 400 kunlik buqalar, tirik vaz bo'lmasam 1 tonnadan oshib buqalar ham bor. Mana shular sizlarga necha mahal yem yeyapti, nima berilyapti, hammasini qo'ldan kelgancha Muhammadjon akam shu mahalgacha yashirmagan, so'rab oldim, shularni sizlarga yetkazib berishga harakat qilamiz. Faqat sizlardan like, kommentariya va yaqinlarga, gruppalarga, chorvador akalarimizga jo'natib qo'yasizlar. Kimgadir foydamiz tegib qolsa juda ham xursand bo'lamiz. Yana bir narsa aytib ketishim kerak, bizni YouTube'dagi Bozor olami kanalimizda ko'pchilik obuna bo'lmasdan ko'ryapti-da. Masalan, mana shu videomizni deylik 100 mingta odam ko'rsa, 100 mingdan 30% obuna bo'lganlar, qolgan 70% obuna bo'lmagan akalarimiz ko'ryapti-da. Shuning uchun iltimos obuna bo'lib qo'ysangiz juda ham xursand bo'lamiz. Shunaqa videolarimizni o'tkazib yormasdan ko'rasizlar. Mana bu deylik bizning kanalimiz, mana ko'ryapsiz, mana bizning kanalimiz mana shu, mana. Mana bu joyda mana shu podpisatsiya tugmasi. Mana shuni bosib qo'yishingiz kerak mana. Mana obuna bo'lindi. Keyin mana qo'ng'iroqchani mana bunday qilib turib mana bunga bitta yoqib qo'ysangiz, mana qo'ng'iroqcha yondi. Bizning videolar sizga har doim birinchi bo'lib yetib boradi. Agar mana bu qo'ng'iroqchani mana bunday qilib qo'ysangiz, bekitib qo'yilsa, obuna bo'lgan taqdirda ham videolarimiz, yangi kirgizgan videolar sizga kechroq boradi. Agar mana bunda tursa ham, bundan 1-2 kundan keyin, 1-2 soatdan keyin sizga videomiz yangi yuklangani bilinadi. Agar mana buni birinchidagini yoqib qo'ysangiz, sen yoqib qo'ysangiz, har doim bizning videolar sizga birinchi bo'lib yetib boradi. Faqat obuna bo'lmaganlar. Obuna bo'lganlar bu so'z buni ko'rinmay mana. Mana shuni bitta bossangiz obuna bo'lasiz. Va mana bu qo'ng'iroqchani shuni yoqib qo'ysangiz bo'ldi, mana Bozor olamiga obuna bo'ldingiz. Internet yoqishingiz bilan yangi kirgizgan videolarimiz sizga borib turadi. Bo'lmasam boshladik, xudo xolasa chiroyli qilib sizlarga yetkazib beramiz. Buqalari havas qiladigan darajada yetilgan. Asosan 75-80% shved buqalar bog'langan. Nemetski varianti ham bor, betta galishteynlar, simentallar, avlikol, beligalov ham bor, lekin asosiy eng ko'pi nimalar, o'sha Qirg'izistonning shves buqalari. Mana bularni eslagan bo'lsalar, eslaringizni yozib qo'yinglar. Xudo xolosa ancha yuziga kelib qoldi bu ikkalasini ancha boqishmoqchi hali inshaalloh, uchalasini, mana shu uchalasini. Bo'ylari 1.70dan balandroq bo'lsa kerak menimcha. Asosan buqalar yetilgan mana. Tirsillatib aytib bosinglar. Biz abitdan keyin keldik akalar. Hozir mana kechki mahalga ular ozuqalari tayyorgarlik boshlangan. Mana mini traktorda kiradigan qilingan. Molxonani mana shunaqa usulda solishlarini tavsiya qilaman. Gidetda 2.5 metr chiqsa kerak. Razmeri traktor yuradigan mana. Ozuqasi asosan ozuqasi akalar. Silos bilan somon aralashmasi, mana ko'rib turganingizda mana shu silos bilan somonni aralashmasini tashaladi, polni hammasini yoniga. Yeyish kerak, qancha beriladi degan savolga buni endi molni qonidan chiqishiga qarab beriladi. Mavla mana hali yeb bo'lgan yo'q, lekin ertalabgacha yeb olar ekan. Mana. Bu hali kechki mahal beriladi, bular emas menimcha. Hammasini yonida turibdi, suv beriladi bularga hozir, adashmasam. Mana. Qonni to'ygan, hammasi yetilgan. Bularni yemaklar hozir hammasi asosan mana kattalardan tashqari qolgan hammasi bir xil yemaydi ekan. Ertalab 2.5 kilo, kechga 2.5 kilo, gidetda 5 kilo yeyapti ekan. Bir kunlik ratsioni yemi 5 kilo atrofida yeyapti ekan. Ularni yemni ichida nima bor desangiz, kunjara bor ekan. O'zimizning Farg'ona kunjarasi, muchka, o'sha kepakni maydasi. Undan keyin yana kepak. Kepak yiriroq bo'ladi. Muchka addeni, kepak addeni. Mana shu uchalasini aralashtirib, shu aralashmani 5 kilo yeyapti ekan. Kunjara, kepak, muchka. Ana shu uchalasini aralashtirib qo'yishadi. Ana shu uchala aralashmani 5 kilo
bir günlük ratsiyon. Ertalab 2,5 kilo yeyişar ekan va kechki mahal 2,5 kilo. Mana bular ko'proq yeydigan. Bular o'zi bitta yeganda o'zi 4 kilo 5 kilo yeyishar ekan mana bular. Shu aralashmani. Endi bular turishi ham bor, vesi ham bor, qorni ham bor-da. Mo'lag'ini. Akalar buqalarga bitta like bosib qo'yamiz. Mana bu gibrid, o'zimiz urug'ga qo'yilgan. Bu avlikol. Avlikol mana buni gibridni qarang. Gibrid ham akalar zo'r o'zgarar ekan. Gibrid ham agar haqiqiy urug'ga qo'yilgan buqa bo'lsa yoki bo'lmasa o'sha sementalga qaysidir chatishib yoki galishtanganmi, gibridlashgan bo'lsa buni qarang. Galishdi, mana nimadan qolishmayapti-da, avlikoldan. Vabshe yetilgan. Buni qarang. Mana. Faqat quruq uydagilar, quruq. O'sha somon bilan silos solinadi, uning orqasidan yemini tashlab beriladigan. Yemi ham quruq tashlanadi. Ash kuraqda lop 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 tashlab beriladi akalar. Mana. Buni qarang. Gap yo'q. Buni qarang. Akalar kommentariyani gumbulatib bosamiz, 1 millionga oz qolganmiz, bilasizlar. Sizlar faqat kommentariyani yozib obuna bo'lib qo'ysalaring, obuna bo'lmaganlar 1 millionga yetamiz. Mana. Buqani qarang. Hashi dahshat. Shves buqalar asosan mana buni olishibdi. Mana buni yaqinda 600 nechkilar ham chiqdi deb Muhammadjon akam. Hali buzoq ekan. 39 ming so'mdan tortib olishibdi. Mana shuni. Sement olmoqchi bo'lgan akalarimizga nima? 39 ming so'mdan tarozi tirik vazni 620 kilo deyishdi, Alloh alam. Xullas 39 ming tirik vazniga tortib olishdi mana shuni. Hali buzoq yemlashar ekan. Tonnadan oshib ketadi bu inshaalloh. Mana. Like basib qo'yamiz. Bu ham hali boqiladi. Lekin mana bular yetilibdi. O'tgan safar kelganiz 70 tamidi, 60 dan oshiqroq edi. Hozir bu yerda 59 ta buqa bor ekan, uni sotilishi boshlanibdi. Muhammadjon akamiz o'zini tanish qassoblari, aka-ukalari kelib olib ketishyapti degan. Sotuv qanaqa bo'lyapti desangiz, 42 ming so'mdan ichidan talla olib chiqib ketishyapti degan. 42 ming so'mdan tirik vazniga tortib olishyapti degan qassob akalarimiz. Biroq endi yorvoryapti degan. Agar ishqovozlari bo'lsa, hozir tomosha qilib turgan qassob akalarimiz bo'lsa, 42 ming so'mdan taroziga qo'yib berishar ekan mana. U yemlanmagan buzoqda 39 olmishdi. Bular yetilgan 6 oy davomi degan 10 avgustda olib kelingan ekan. 10 avgustda 100 ta bog'langan ekan mana. Mo'g'ullar keyinroq kelgani kattalar, lekin asosan mana shu ko'rib turganlarimiz hammasi 10 avgustda olib kelingan novvoslar. Sementali deslardilar nima kelar? O'tgan safar ham turuvdi. To'lishib ketdi vabshe. Mashalloh. Bu endi hozir menimcha 700 dan oshsa kerak. Hozirgi 620 kilogram chiqdi degandan ancha katta ham, yo'g'on ham semiz ham da bu. Kuragan bizga. Bu shvetlar, mana. Mana shular ham 570 ta kesa kerak tirik vazni. Mana ular endi 600 kilo ag'bag'i. Asosan to'rt kuraklar aka, tishlarini buzgan to'rt kurak buqalar. Xullas akalar tushunarli bo'ldi degan umiddaman. 42 ming so'mdan ishqovozlari bo'lsa, qassob akalarimiz bo'lsa, yo qassob tanishlar bo'lsa, quruq yegan, atalab atalab ichmagan, quruq yem yegan buqalarimiz 42 mingdan talla olaveriz. Xoling 5 ta, xoling 10 ta oling, 42 mingdan taroziga qo'yib berishyapti degan. Osha oltariqdan akalarimiz, qassob ukalarimiz olib ketishyapti degan. Ana buqalar. Mana ular qarang. Dumma savorgan, ana. Mana unga ichib boray, qorinni rasa sotdi jonivor. Mana buqa. Mashalloh. Mana o'zimizni mesni buqalari mana shu katta bo'lib ketar ekan. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana buqani qarang. 4 tish mana sharni tishini ko'rdik. 4 tish ekan. 680 degacha kerak tirik vazni. Balki 700 ta kelar, xudo biladi. Lekin buqalar haqiqatda yetilgan. Havasga boqilgan. Tagi ham quruq turibdi, lekin unaqa shilta bo'lib ketmagan. Mana bu qo'y ham rasa yetilgan, qonini tortgan, bo'yni to'lgan, orqalari ham to'lgan rasa. Qani to'r kuraygan mana shu ham. Mana bu qara. Chu, baqa surlingchi. Chu, buni unaqa qaray orqasini. Chu, hajji jonivor. Chu. Ha, suriling. Mashalloh. Kalalari ham go'shib ketibdi buni. Mashalloh.
Akalar Muhammadjon aka, men asosan mana shu buqa boqishni mana shu Muhammadjon akamdan o'rganganman. Muhammadjon akamdan ko'p maslahat olganman. Necha mahal beray, qanaqa beray, shu Muhammadjon akam o'rgatgan. 2 mahal bering, mana shunaqa rejimda boqing deb. Endi to'g'ri unisi har bitta borgan joyimda ozgina unisidan muzni olingan. Lekin ko'proq Muhammadjon akamdan maslahat olganman. Ana buqalar akalar. Fil olib ketgan. Tomosha qilmaz qilas bularni. Kim qayerdan tomosha qiladi? O'shani ham yozinglar kommentariyada. Kim qayerdan? Kimdir Rossiya, kimdir O'zbekistonning qaysi viloyatidan, qaysi tumandan, qaysi tumandan bizni ko'proq kuzatishyapti? Qaysi shaharlardan, davlatlardan? Kommentariyaga albatta yozinglar. Iloyim, mana shu niyat qilgan akalar, kommentariy yozgan akalarni bilaman, ashaddiy yashi chorvodor akalar bo'ladi. Hammaga nasib qilsin inshaalloh. Mana bu qalarni qaranglar. Ularni endi jivoy ko'rsangiz umuman boshqa narsadan. Shuning uchun akalar men ham o'sha gapni bo'lib oldim. Shu Muhammadjon akadan o'rganib ko'p maslahat olganman va olaman hozirgacha. Ana bu qolarni 2 mahalli rejimda boqiladi. Silos solinadi, somon solinadi. Silos bilan somon bo'lmasa akalar o'sha somonni o'zini maydalab, drablikadan chiqarib, ya beda qo'shmi, ya sholxami qo'shib bersangiz bo'ladi. Obязательно silos bilan somonda boqish shart deyilgan emas. Endi silosda ancha sizga ekonom bo'ladi. Molni qorni tezroq chiqadi-da. Silosda eksangiz yoki o'sha pishgan mahalni bosib olsangiz sizga ancha ekonom. Shuning uchun ko'pchilik silosda boqadi akalar. Bo'rdoqchilik va sut yo'nalishidagi mollar asosan silosda boqiladi. Yevropa davlatlarida ham asosan silosda qaraladi mollar. Mana bu qolar bir ko'ringlar. 11 avgust bo'lsa avgust, sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr, yanvar, fevral. Rasa 6 oy bo'pti aka. 6 oyda mana yetilibdi bu qolar. 6 oyda bu qolar yetildi. Mana o'zimizni tosh bu qolar. Mana shu ham tirik vazni 438 kerak, xudo xolasa. 430 kilo kelaveradi. 4 ishda mana shular 4 kilo bo'lgan. Tosh polvon mana. Mana bular ham o'zimizni vodiyni, mesni, sigirni bolalari. Balkim kattaroq buqa qo'yilgandir yoki uruq qo'yilgandir, lekin suyaklari juda baquvvat. Mana. Mana shular 570 ta keladi. 600 kilo kelmasa ham 550, 570 kilo kelsa kerak. Mana o'zimizni mesnilar. Bular ham o'zimiznikilardan. Shvetlarda qani mana Qirg'izistonning shvet buqalari. Dumma savorganlar qanaqa qaranglar kelar. Lekin mana olalar bunaqa somagan. 1000 semirsa ham mana olalar bunaqa dumma chiqarmagan. Lekin bular shvetlar bo'ynini qarang. Keyin orqa qismini qarang. Tirsaydan chiqqan va ketgan. Mana shunaqasiga. Bu Greyfordga gibrid ekan. Toza emas bu ham, Greyfordning tozasi emas. Lekin bu ham niq bo'lib qoldi. Bu simental buzoq hali bu. Bo'yi bastı. Juda katta hali o'sadi. Avlik oldu qarang. Xondaq deb qopdi jonivor. Avlik oldu. 600 kilo kelamigan bu. 600 kilo kelmasa kerak u. Ammo to'r bir joyib qopdi uni qarang. Turishi go'sh ha. Shvetlar. Doim bidek. Mana bu joylardan 2-ta 3-tasi ketibdi-da, og'dan ketgan mana bu yerda bor edi. U oralaridan ham ketganda. Bular sotilish boshlabdi, xudo xolasa, shu bir oy ichida sotib tugatsa yana yangi partiya olinadi. Shvet olaman deyapti. Endi nasibdi-da, asosan shvet olgim bor deyishdi. Xudo xolasa yangi partiya kelsa yana semga mana uni qarang. Chotdi mana. Mana shu buqa prosentni Voyjat akajon meni kechiring deb yozadi mana shu mana. Chotlarni olasi ham to'lgan. Ko'kraklari to'lgan, bo'yni to'lgan. Vapshe dahshat bo'lib ketgan. Iloyim barakasini bersin. Mana chot tarasini qarang mana. To'lib ketganda. Zo'r. Mana unga bor ekan. Mana unga ham bor ekan, qorin tortish kerak. Mollar lekin yaxshi o'qigan, bularga ham jicha-picha bor hali. Bu yer mana yetilganlar sotgichi 15-20 kun bir oyda bular ham yetilib qoladi. Ko'rdingizmi, hamma mollar shvetlar, o Greyford, Avlikollar, simentallar bittadan ipda turibdi, mana qarang, o'zimiznikini. Shoqidan ham bog'langan, bo'ynidan ham ikki tomonlama bog'langan. Bular suzishadi, mana mollar ham shunaqa qarang.
bo'ynidan bog'langan, nuqtadan bog'langan. Nima uchun desa, bular suzishadi, ipni tez uzoradi. Shuning uchun agar nima uchun ikkitadan bog'lab qo'yilgan, bir xilgisi bittadan turibdi deganga, o'zimizning mesni jaydar buqalar sho'xroq bo'ladi, shuning uchun ikkitadan bog'langan. Mana bular bittadan turibdi, mana shvetlar. Bular suzishmaydi-da bular. Shuni ham inobatga olib qo'yasizlar. Mana bu tarafını ko'rsataylik. Videomuzni oxirgacha ko'rganlar oxirgacha ko'rdik deb qaysi davlatdan, qaysi viloyat tumandan ko'rganingizni yozib qo'yinglar. Va albatta obuna olib qo'yinglar. Bir tekshirib qo'yasizlar obuna bo'lmaganlar akalar, iltimos. Obuna bo'lib tursiz, bo'lib qo'ysangiz, internet yoqsangiz bizning videolar sizga birinchi boradi. O'sha qo'ng'iroqchani bekerga yoqib qo'ying deyilmaydi. Mana shvet. Zo'r. Ch-ch. 68. Ch-ch, chiq tepaga. Mana shvet. Bular hammasi Qirg'iziston buqalari ekan. Mana uni qarang, mana uni. Вообще zo'r bo'pti vashi, mana shu zo'r yetilgan. Shoxni qarang. Shoxni orasi ham 450 shekilli o'zi. Vashi yaqin chiqibdi shoxi. Lekin mana shu holati ham mana shu buqa 620 kilogramga kerak. Katta ekan, ancha katta ekan ulardan. Mana shvet buqalar. Buni ham yetilibdi. Bunanga bor ekan. Bunanga ham ozgina bor ekan. Uni ajin kirli ekan, lekin zo'r yetilibdi jonivor. Bunday qilsangiz xun ajinda qarang. Qo'lim deb ko'rsatsangiz xun ajin deydilar. Sigir. Lekin buqa. Xullas akalar mana shu. Buni hech qanaqa bu yerda yashiradigan, nima qiladigan joyi yo'q. Mana shu silos bilan somon beriladi. İki mahal ertalab kechki. Hozir mana kechki mahalgisini olib kelib Zagatovga qilib qo'yishdi traktorga bosib. Ustiga solgandan keyin o'sha aravachalari bor, aravachada bitta kurakda o'sha 2,5 kilo olagi o'shandan har bittasiga tirs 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 berib chiqiladi. Kattalariga va vesi kattalariga ko'proq berilar ekan. Muhammadjon aka aytishdi, bir kunda hozir mana shular 5 kilo yeyapti dedi-da, 6 kiloga yeb borgan yo'q dedi. 5 kilogram o'sha muchka, kepak, kunjarani quruğunu aralashmasini berilyapti. Mana. Bo'laveradimi akalar? Nima deysizlar? Inshaalloh biz ham shunaqa qilamizmi hammamiz? Mana. To'g'ri, bu darajagacha yetguncha ancha mehnat kerak, lekin hamma ham bitta ikkitadan boshlaganda albatta qilsa bo'ladi. Inson qilgan ishni inson qilsa bo'ladi, xudo xolasa. Faqat sabr, mehnat va yana sabr kerak-da. Mehri qil, mehri kerak bularga, mehri berish kerak. Molni olib qo'yib mehr bermasangiz, mehr bilan boqmasangiz semirmaydi ekan bola. Qarang shvetlar, hammasi bittadan kalta-kalta ipda turibdi, buni qarang. Kalta-kalta. Endi bularni qarang. Mana bularni qarang. Shoqidan ham bog'langan, bo'ynidan ham bog'langan. Buyam bo'ynidan ham nuqta ham solingan o'zimizni nimalarda shular hey shunaqada mana odamni ko'rsa bular baqiraveradi mana bular indamay turibdi mana indamay turibdi qani to'rt kurakka endi chiqibdi mana ham bunisi ham to'rt kurak ekan mana to'rt kurakli buqalar bitta yemxonani ham ko'rsatib qo'yamiz hozir sementar lekin zo'r ekan mana akalar 39 mingdan olishibdi gap yo'q. Xullas shu, yetilgandan keyin 42 mingdan kelib tanlab olaverasizlar ekan. 42 mingdan bir kunda 2ta 3ta chetdan akamizni, Muhammadjon akamizni tanishlari olib chiqib ketishyapti ekan, tortib. Chiqishiga pul sanashyapti ekan. Semizlar. Hurmatli akalar, mana bu kepak. Mana birinchi mana shundan qo'shiladi, mana o'zimizni bug'doyni po'slog'i kepak. Keyin buni ustidan muchka tashlanadimi yoki kunjarami? Kunjara tashlanadi. Mana bu yerda kepak, muchkalar bor. Zagatovka qilishadi. Mana bu yerda kunjara akalar. Bo'ldi, boshqa yem berilmaydi. Mana. Mana bu o'zimizning Farg'onaniki bu, ha? Farg'ona. O'zimizning Farg'onaning kunjarasi 4000 so'mdan shu kamazda olib kelib to'kib berishyapti. Mana shuni tashladi. Hozir aralashtiriladi. Keyin mana bu holatga keladi akalar mana. Mana shu holatda aralashmasi kepak, muchka, kunjara aralashgan. Shundan 2,5 kilo yog'ingda tashlab beriladi. Mana akalar, mana bu kunjaradan sepilyapti mana. Kunjara tashlanadi.
Keyin ustidan muchka tashiladi, muchkalar bor. Keyin yana o'sha xullas qatlam qilib 5-6 qatlam tashiladi. Keyin bir boshdan olib berilaveradi. Mana bu nimaga kesib-kesib mana bu holatga keladi aralashmasi. Kakraz bugun yem tugab qolib, zagadovka bo'lgan jarayonga biz juda zo'r bo'ldi. Mana shu holatda yoyiladi akalar. Videoni mana shu yem aralashtirgan joygacha ko'rganlar, yem aralashgan joygacha ko'rdik deb yozib qo'yinglar akalar. Ko'pchilik kommentariyalarda qanaqa qilib yem berar ekan, necha kilo berar ekan deydi akalar. Mana biz sizlar uchun mehnat qilib, necha kilo yem beryapti, qanaqa bo'lyapti, olyapmiz. Lekin kommentariyalarni uncha-munchaga o'qib qolaman. Necha kilo yem berilar ekan, quruq beramigan, ho'l beramigan aka, mana quruq beriladi. Endi hamma ham shunaqalar videoni boshidan ko'rib, sizlar kommentariyalarga yozishadi, videoni oxirigacha ko'rmaydi ko'pchilik. Mana kepak, kunjara, endi u bug'doyda o'sha mayda muchkami o'sha? Ana muchka. Ana muchka akalar. O'sha bu bug'doy siniqlari nimalardi? Mana shu muchka deyiladi. Kepakdan farqi bor-da akalar buni. O'sha bu o'ta kuchli. O'sha bug'doyni ichida uni ham bor, mag'izi, po'slog'i ham aralashgan. Ha bu kepak faqat po'slog'i. Mana shu uchalasi aralashtirib mana yoyib olinadi. Undan keyin yana ustiga kunjara tashlanadi. Mana. Kunjara ham quruq ekan. Juda zo'r ekan. Suv bir mahal beriladi, ikki mahalmi? Bir mahal. Bir mahal. Suv bir mahal berilyapti. Mana ustidan yana kepak tashlanadi. Mana. Kunjara yana kunjara to'kildi. Kunjara kepak. Xullas mana shu usuldagilar. Endi mana shuni tayyorlab qo'ysa 3 kun 4 kun ketsa kerak shuni tayyorlab qo'ysangiz-a? 9 kun ketadi. 9 kun ketadi-a? Bitta tayyorlab qo'ysa 9 kun. Qolni ishlatamiz, mana kepakni. 30 qop kepak ishlanadi. 15 qop nimadan? Muchkadan. 15 qop muchkadan. 15 taravachada kunjara. Ha? Mana shu 9 kun ketar ekan mana shu. 60 ta buqaga. Akalar layhni bosasizlar. Endi buqalar yana birini ko'rsatib qo'yamiz. Shu akalar mana hech qanaqa yashiradigan joyi yo'q. Hammasi ochiq oydin. Va hamma janagan shu mahalgacha hech narsa yashilmagan. Ko'pchilik ham o'zi yashilmaydi. Endi bir xilgilar nima deydi? Oddiy usul bilan boqiladi deb qo'yadi. Haqiqatan ham oddiy usulda boqiladi o'zi. Faqat mehr kerak birinchi o'rinda. Mana shu holatda endi suv berilar ekan bularda. Hozir suvini berib turib, orqasidan mana bu ozuqasi berilib, uni ustidan keyin siraz yem tashlanadi. Suv ichgandan keyin ular yeyoradi deyishyapti hozir. Suvsaganda bular. Mana buqalar. Shu akalar, sog'boylar hammani ishlariga, chorvasiga Alloh baraka bersin. Mahammadjon akamni ham duo qilib qo'yasizlar. Ko'pchilik duosi qabul. Ishlariga, firmalariga Alloh baraka bersin. Bizga ham shunaqa buqalar boqish ko'pchilik qadar hammamizga nasib qilsin. Hammaga kamida akalar 50 ta bo'lsin, kamida. Bo'lmasa 100 ta 100 ta buqa boqish nasib qilsin. Bo'rdoqchilik rivojlansin. Bularda olib qolaman deyapti, sementali ariqlarni. Qolganlari hammasi shvetlar yetilgan sotiladi 42 ming so'mdan taroziga. Nomerlarni qo'yib qo'yamiz, telefon qilib aloqaga chiqishingiz mumkin. Sog' bo'linglar. Yaxshi kunda ko'rishguncha.